Parlament deputatlari mulkdorlarning manfaatlarini kafolatlashga doir qonun loyihasini muhokama qilgan. Qonun loyihasida yer uchastkalarini hokimlar tomonidan olib qo'yilishiga taqiq belgilash va ushbu huquqlarni mahalliy kengash deputatlariga olib berish nazarda tutilgan. Huquqshunoslar hokimlarning mahalliy kengash va sudlarga ta'siri kamaytirilmasa hamda qonuniy jazosini olmasa, ushbu qonun boshqa hujjatlar singari samarasiz bo'lib qolishi mumkinligini aytmoqda. Mulkdorlar huquqlari va qonuniy manfaatlarining kafolatlari yanada kuchaytirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasida hokimlarning ayrim vakolatlari qisqarishi jamoatchilikning e'tiborini tortdi. Parlament saytida yozilishicha, qonun loyihasiga yer uchastkalarining hokimlar tomonidan olib qo'yilishiga taqiq belgilash nazarda tutilgan. Shuningdek, yer uchastkasiga egalik qilish va undan foydalanish, yer uchastkasini ijaraga olish huquqini tugatish bo'yicha hokimlarning vakolatlarini cheklash, yer uchastkalarini davlat va jamoat ehtiyojlari uchun, shuningdek, investitsiya loyihalarini amalga oshirish uchun olib qo'yish vakolatini Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi, xalq deputatlari viloyatlar va Toshkent shahar kengashlariga berish va shu kabilarni nazarda tutuvchi o'zgartirish kiritish taklif etilmoqda. Tadbirkorlarning mahalliy hokimlar bilan mulk borasida kelishmovchiliklarini sud orqali himoya qilgan advokat Umid Davlatov yangi qonun loyihasini olqishlaydi. Endi amaliyotda ko'ryapmizki, ko'pgina tadbirkorlardan tortib olingan holatlar ham ko'rdik advokat sifatida. Bu o'z vaqtida qabul qilinayotgan qonun deb bilaman. Huquqshunos qonun loyihasi samarali bo'lishi uchun hokimlarning mahalliy kengashga saylanish va deputatlarga ta'sir o'tkazish vakolatlarini ham cheklash kerakligini aytadi. Lekin shu bilan bir qatorda agarda hokimdan bu vakolat olinayotgan ekan, o'sha nimaga ham o'zgartirishlar kiritilib, xalq deputatlari, tuman shahar kengash deputatlari maqomi boshqa tegishli qonundagi o'zgartirish kiritilib, hokimi o'sha deputatlardan deputatlik lavozimiga saylanish huquqidan mahrum qilish kerak bo'ladi. O'shandagina haqiqiy adolatli bo'lib o'zini faoliyatini yuritishi mumkin. O'zbekistonda mahalliy hokimlarning bosimlari va turli yo'llar bilan aralashuvlari natijasida tadbirkorlarning mulklarini tortib olish hollari haqida matbuotda ko'plab xabarlar chiqib turadi. Mustaqil O'zbekiston tarixida ikki prezidentning ham e'tiboriga tushgan 6 ariqlik tadbirkor Solijon Mirzajonovning mahalliy kengashda deputat bo'lganligi ham uni qamoqqa olinib, mol-mulkining tortib olinishiga monelik qilmagan. Rahbariyatdan bosim tufayli deputat safdoshlari bir sutkada fikrini o'zgartirib, uni o'z saflaridan chiqarib yuborgan. Deputatlikdan yetishdan noqonuniy bular tuhmat qilib boshlashgan. Buni isboti bir kun oldin yetish masalasi ko'tarilyapti. Yetishda 100% hamma qarshi bo'lyapti. Bir sutka o'tib, hammasi 100% qo'l ko'tarishib yetishga. Endi betta bilinib turibdiki, bir kunda ichida hammasiga bir boshdan ta'sir o'tkazganlik alomati. Hayotda ko'z oldingizga keltiringlar, tarixda bo'lishi mumkinmi? 100% qarshi bo'lgan odamlar bir sotkadan keyin 100% rozi bo'lishi bu mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi. Advokat Umid Davlatov hokimlarning mahalliy kengashlarga ta'sir o'tkazish mexanizmlarini kesish bilan birga sudlarning ham mustaqilligini ta'minlash kerakligini urg'ulaydi. BBC Toshkent shahrida Maluchniya Kuxniya brendi ostida sut mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi firma biznesiga davlat idoralari tomonidan nohaq aralashuvlar bo'lgani haqida yozgan edi. 5 yillik tortishuvlardan so'ng rasmiylar korxona joylashgan yerni tortib olgan. Korxonaning sudlarga qilgan murojaatlari ham ijobiy yechim topmagan. Ayrim kuzatuvchilar tadbirkorlarning mulkini himoyalash uchun O'zbekistonda yangi qonunlar ishlab chiqarishga hojat yo'qligini, balki mavjud tartib qoidalarga amal qilish lozimligini ta'kidlashadi. 1992 yilda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi 53 moddasida mulk davlat himoyasida ekanligi aytilgan. Lekin yillar davomida bunga hech kim amal qilmagan, shuning uchun ishonch ham bo'lmagan. Amal qilinmagach, ishonch bo'lmagach, konstitutsiya normasi ustiga yana qonun, yana farmon, yana qarorlar chiqarishdan ne naf deb yozadi Bakiro kanali.
Bundan tashqari 2012 yilda xususiy mulkni himoya qilish va mulkdorlar huquqlarini kafolatlari to'g'risida qonun qabul qilingan. Bu qonunda davlat buzilgan xususiy mulk huquqining tiklanishini va uning sud orqali himoya qilinishini kafolatlaydi deb yozib qo'yilgan. 2019 yil 13 avgustda xususiy mulkni himoya qilish to'g'risida qabul qilingan prezident farmonida tadbirkorlik erkinligini ta'minlash, tajovuzlardan himoya qilish vazifasi hozir vakolati cheklanayotgan hokimlarga topshirilgan. Hokimlar bu masalada javobgarligi bo'yicha ogohlantirilgan. Prezident selektorlarda birorta tadbirkorning mulki noqonuniy olib qo'yilsa, hokim faqat ishdan ketish bilan qutulmasligi, balki qonun oldida javob berishini aytib keladi. Biroq Bakiro kanalining yozishicha, hozircha mulk daxlsizligi uchun birorta davlat amaldori jazoga tortilmagan. Men nafaqat o'tgan epohadagi 25 yilda, balki shu epohadagi 4 yilda ham biron bir davlat chinonigining mulk daxlsizligini buzgani uchun jazolanganini ko'rganim yo'q. Bundan keyin ham ko'rmasam kerak. Uzoqqa bormay esimga tushgan oxirgi 1 yildagi protsesslarni sanayman. Yangiobod tur bazasiga tegishli mol-mulklarning tortib olinishi, Malochniya kuxna kompaniyasiga tegishli mol-mulklarning tortib olinishi, Sultan Tex Group xususiy korxonasiga tegishli yer maydonlarining tortib olinishi. Bu ro'yxatni yana uzoq sanash mumkin, lekin mulk daxlsizligini buzgan va jazolangan chinovniklar ro'yxatida bironta familiya yo'q deb yozadi Bakirov.